Okey, assalomu alaykum guys. Xo'p, boshlaymiz. Bugun video darslarimizni davom ettirgan holda sizlar bilan present perfect mavzuyimizni ko'rib chiqamiz. Da, bu zamondan ko'pchilik qo'rqadi. Ayniqsa birinchi yangi ingliz tilini o'rganishni boshlaganlar yoki darajasi deylik elementary yoki ba'zi bir pre-intermediate, ba'zi bir vaziyatlarda intermediate man darajam deydiganlar ham bu zamonni ishlatishga qo'rqadi yoki bu zamonni ko'rganda ozgina tushunarsiz zamon deb o'ylaydi. Yo'q, aslida unaqa emas. Xo'p, birinchi bo'lib ingliz tilidagi zamonlarga to'xtalib o'tadigan bo'lsak, ingliz tilidagi zamonlar ko'pchilikni qo'rqitib yuboradi. Nimaga? Misol uchun birinchi ingliz tilini o'rganishni boshlaganda aytadi, ingliz tili qiyin, ingliz tilida 16 ta zamon bor deyishadi, 12 ta zamon bor deyishadi, ba'zi bir o'qituvchilar 20 ta zamon bor deyishadi. Xullas, hammalari har xil gaplar aytishadi. Xo'p, endi ingliz tilida nima uchun zamonlar ko'p? Birinchi bo'lib shuni tushuntirib o'tay. Aslida ingliz tilida mantiqan olib qarasak, atigi 3 ta zamon bor. Da, to'g'ri eshitdinglar. Atigi 3 ta zamon bor. Faqat inglizda nima qilishgan? Bu zamonlarni qismlarga ajratib qo'yishgan. Shuning uchun ham ingliz tilida zamonlar ko'p deyiladi. Ya'ni misol uchun oddiy hozirgi zamonni oladigan bo'lsak, bizda bitta hozirgi zamon bor, o'zbek tilida o'tgan zamon bor yoki keyin kelasi zamon bor, ya'ni 3 ta zamon. Inglizlarda hozirgi zamon bor. Endi ular o'sha hozirgi zamonni shunchaki uchga bo'lib qo'yishgan. Ya'ni misol uchun present perfect, present simple, present continuous. Ya'ni hammasi hozirgi zamonga to'g'ri keladi. Faqat ular qismlarga bo'lib qo'yishgani uchun ham shunaqa. Ya'ni bizda ham shu zamonlar bor. Biz oddiy ishlatamiz bu zamonlarni. Inglizlarda ham bor, faqat ozgina farqi bor, nimadir qo'shimchalari bor. Shu xolos. Ya'ni qo'rqadigan hech narsa yo'q. Endi davom etamiz. Xo'p, present perfect mavzuyimiz. Bunga to'xtaladigan bo'lsak, present perfect. Kelinglar birinchi nomidan boshlaymiz. Xo'p, present degani hozirgi degani. Perfect o'zi perfect so'zda yodlaganda bilsanglar, ajoyib, zo'r degan ma'nolarni bildiradi, lekin bu yoqda u ma'noda tarjima qilmaymiz. Present perfect zamon ma'nosida qanaqa tarjima qilinadi? Hozirgi tugallangan zamon deb tarjima qilamiz. Ya'ni I have done haqida gaplashamiz. Xo'p, birinchi bo'lib present perfect qachon ishlatiladi? Present perfect o'tgan zamonda bajarilgan, lekin natijasi hozir ko'z oldimizda bo'lgan, ya'ni deylik kecha qilgansiz yoki 1-2 soat oldin qilgansiz, 1 hafta oldin qilgansiz, lekin natijasi hozir turgan vaziyat uchun biz present perfect ishlatamiz. Da, oldin bajargansiz o'tgan zamonda, lekin natijasi hozir ko'z oldimizda turibdi, ya'ni ko'rinarli bo'lib turibdi yoki bilib turibmiz natijasini. Kelinglar misollar bilan ko'rib chiqamiz. Birinchi rasm. His shoes are dirty. Uning oyoq kiyimlari kir. He's cleaning his shoes. U oyoq kiyimlarini nima qilyapti? Rasmda tozalayapti mana. Oyoq kiyimlari kir edi, u tozalashni boshladi. Endi 3-chi rasmda. U nima deyapti? I have, mana bu have qisqartilgan shaklda, keyin gaplashamiz. I have cleaned my shoes. I've cleaned my shoes. Men oyoq kiyimlarimni tozaladim. Bu yoqda u present perfect zamonni ishlatyapti. Nima uchun? Sababi mana natija. Oyoq kiyimi toza turibdi. Ya'ni kech deylik 5-10 minut oldin oyoq kiyimini tozaladi, hozir u turibdi. Oyoq kiyimimni tozaladim deb. Mana he has cleaned his shoes. U oyoq kiyimlarini tozaladi. Endi bizga natija qaysi biri? Uni oyoq kiyimlari tozaligi natija, ya'ni oldin bajardi. Mana natijasi hozir ko'z oldimizda turibdi. Shuning uchun ham present perfect zamonni ishlatyapti. Ya'ni present perfect deganda birinchi bo'lib esdan chiqarmasligimiz kerak, natija degan narsa xayolligiga kelsin doim. Natija, ya'ni result. Kelaylik ikkinchi misol ko'ramiz. They're at home. Ular uyda. Mana o'tirishibdi ikkalalari divanda mazza qilib. Hop, they're going out. Endi qayergadir chiqib ketishyapti. Magazinga yoki parkka, qayergadir. Ular tashqariga chiqib ketishyapti. They're going out. Endi they have gone out. Ular tashqariga chiqib ketishdi. Mana ular bu yoqda o'tirmayapti. Natija nima? Ular hozir uyda emasligi biz uchun natija. They are not at home now. Ular hozir uyda emas. Ko'rdingiz, hammasi natija, ya'ni ular chiqib ketib bo'lishdi uydan, hozir uyda emasligi endi biz uchun natija bo'ladi. Endi present perfect. Hop, present perfect mavzuyimizga gaplashishdan oldin, ya'ni strukturasiga qaytishdan oldin, kelinglar sizlar bilan fe'llar, ya'ni verbs mavzusini bitta ko'rib chiqamiz. Oldingi video darslarimizda eslagan bo'lsanglar, ya'ni past simple aynan o'tgan zamon, ya'ni o'tgan oddiy zamon mavzusida irregular verbs haqida gaplashgan edik, ya'ni noto'g'ri fe'llar haqida gaplashgan edik. Ya'ni ingliz tilida aytib o'tgandim, ikkita fe'l bor, to'g'ri va noto'g'ri fe'llar. Agar siz qisqa qilib tushuntiradigan bo'lsam, aytgandim, agar siz o'sha fe'lga, ya'ni ish harakatga ed qo'sha olsangiz, bu regular verb bo'ladi degandim. Misol uchun deylik, misol uchun play so'zi, playga biz play deb ishlata olamizmi? Albatta. Demak, bu regular verb. Endi deylik,
Do fe'li bor. Do qilmoq. Do'ga do deb ishlatsak bo'larmidi? Yo'q. Do'ni o'rniga o'tgan zamondan ishlatardik did. Ya'ni xuddi shu, ya'ni agar siz ed qo'sha olsangiz, bu regular verb, ya'ni to'g'ri fe'lida. Agar ed qo'shmasdan alohida fe'l shaklini ishlatsangiz, bu irregular verb edi. Endi irregular verb bilan ko'rib chiqamiz. Mana jadvali bor deb aytib o'tgandim. Bu biz guruhga tashlagan kitobimizda, Telegram guruhimizga tashlagan kitobimizda 243 bet, ya'ni 243 betni ochsanglar, shu yoqdan bemalol yodlasanglar bo'ladi. Bular eng ko'p ingliz tilida eng ko'p ishlatiladigan noto'g'ri fe'llar jadvali hisoblanadi. Endi kelinglar shu jadvalni ko'rib chiqamiz. Verb 1, ya'ni infinitive deyiladi. Bular faqat hozirgi zamon uchun ishlatiladi. Ya'ni misol uchun bo'lmoq, urmoq, bu yoqda ham bo'lmoq, boshlamoq, tishlamoq, esmoq, xuddi shular hammasi hozirgi zamon uchun ishlatiladi. Endi verb 2, ya'ni past simple o'zi yozib qo'ygan, ya'ni verb 2 faqat o'tgan zamon uchun ishlatiladi. Misol uchun build fe'lini olaylik, ya'ni qurmoq. Misol uchun I'm building a house. Misol uchun man uy quryapman. Building hozirgi zamonda ishlatdim. Endi man uy qurdim deyish uchun builded deb ed qo'sha olmas edik. O'rniga nima ishlatardik? Built. Mana built. Ya'ni qurdim yoki qurdi deb ishlatsak bo'ladi. Misol uchun yesterday I built a house. Kecha man uy qurdim misol uchun. Endi bu yoqda verb number 3 shakli ham bor, ya'ni fe'lni 3-chi shakli ham bor. Endi bu nima? Past participle deb nomlanadi. Ba'zilar verb 3, past participle, ikkalasi bitta narsa. Bular endi sezib turganingizda bu 3-chi qator faqatgina perfect zamonlari uchun ishlatiladi. Mana been'i perfect zamonda ishlatilishi been bo'ladi. Beat urmoq misol uchun beat beaten, become became become, begin began begun, bite bit bitten, blow blew blown, break broke broken. Bular hammasi misol uchun break oladigan bo'lsak, break hozirgi zamonda, broke o'tgan zamonda, broken perfect zamonlarda ishlatamiz. Endi agar siz o'sha fe'lga ed qo'sha olsangiz, verb 3 yasash uchun shunchaki ed qo'shasiz. Agar ed qo'sha olsangiz, agar ed qo'sha olmasangiz, albatta bu yoqdagi 3-chi qatordagi fe'llardan foydalanishimiz kerak. Endi kelinglar strukturasiga qaytamiz. Bu yoqda mana strukturasi bor. Hop, birinchi bo'lib bizga subject, ya'ni I, we, you, they uchun have, I, we, you, they have, ya'ni present perfectda yordamchi fe'li have bo'ladi, has bo'ladi. Ya'ni bu yoqda bor ma'nosiga hech qanday aloqasi yo'q. Bular shunchaki yordamchi fe'l. Ya'ni sizga present perfectni yasash uchun yordam beryapti xolos. Hech qanday bor ma'nosiga aloqasi yo'q. I, we, you, they have. Endi qisqartirilgan shakli bu shaklda ishlatsak bo'ladi. Hop, endi he, she, it uchun sezib turganingizdek has ishlatamiz. Has qisqartirilgan shakli mana bu bo'ladi. Endi undan keyin verb, ya'ni ish harakati ishlatamiz va agar ed qo'sha olsak, xuddi bunga o'xshab ed qo'shamiz. Agar ed qo'shish mumkin bo'lmasa, ya'ni irregular, noto'g'ri fe'l bo'lsa, biz 3-chi qatordagi shakldan foydalanishimiz kerak. Misol uchun lose fe'lini o'tgan zamon shakli ham, ya'ni verb number 3 shakli lost bo'ladi, ya'ni lose, lost, lost bo'ladi. Ya'ni yo'qotmoq. Endi do'niki do, did, done, ya'ni 3-chi shakli done bo'ladi. Be'niki was, were, been bo'ladi. Go'niki go, went, gone bo'ladi. Xuddi shu shaklda biz present perfectni yasaymiz. Mana misol ko'radigan bo'lsak, they, mana they, keyin have ishlatildi. Keyin go 3-chi shakli gone out, ya'ni ular tashqariga chiqib ketishdi. Yoki mana he has, mana has, he bo'lgani uchun has. Keyin clean, clean so'ziga ed qo'sha olamiz, shuning uchun ham ed qo'shib ishlatilgan. He has cleaned it. Xuddi shu. Endi negativ shakliga ko'p to'xtalib o'tirmayman. O'zi hozirgacha tushunib bo'lgansizlar mantiqini ingliz tilida. Shunchaki negativda not qo'shamiz. Ya'ni misol uchun they have not gone out. Qisqagina they haven't gone out. Endi he has not cleaned his shoes. Qisqagina he hasn't cleaned his shoes. Mana bu yoqda mana berilgan has not qisqartirilgan shakli hasn't, have not ki haven't. Endi so'roq shaklida ham nima qilamiz? Biz shunchaki have has'ni subject, ya'ni egadan oldinga chiqaramiz. Ya'ni have I cleaned it? Have we cleaned it? Have you started? Have they lost? Yoki has he done? Has she been? Xuddi shu shaklda ishlatamiz. Strukturasi juda ham oson. Bitta mantig'iga tushunib olsak, juda ham juda ham oson. Hop, endi aytib o'tganimdek, present perfectda biz o'tgan zamonda bajarilgan, lekin natijasi ko'z oldimizda, ya'ni hozir natijasi ko'rinib turgan vaziyatlar uchun ishlatamiz. Misol uchun, mana misol, bitta ikkita misol ko'rib ketaylik. I have lost my passport. Man pasportimni yo'qotib qo'ydim. Ya'ni
I can't find my passport now. Hozir pasportim topolmayapman. Ya'ni yo'qotgani o'tgan zamonda, lekin hozir pasporti yo'qligi, ya'ni uchun u I've lost deyapti. Yoki yana bitta misol o'zimdan ishlataman. Misol uchun deylik, siz kecha futbol o'ynayotganingizda qo'lingizni sindirib oldingiz i o'rtog'ingiz oldiga kelyapsizda. Men qo'l misol uchun nima bo'ldi deb so'radi. Siz shunda aytasiz: I have broken my arm. Misol uchun mana. I have broken my arm. Men qo'limni sindirib oldim. Endi nima uchun siz bu yoqda past simple ishlatmayapsiz? Chunki siz o'rtog'ingizni oldida yoki gipsda turibsiz, yoki qo'lingizni bog'lab olgansiz, yoki shifoxonadasiz. Xuddi shu. Ya'ni bu yoqda siz natija haqida gapirmoqchi bo'lsangiz, siz present perfect ishlatasiz. Shu esdan chiqmasin. Keyingi video darslarimizda present perfect mavzuyimizni davom ettiramiz. Hali present perfect o'rganadigan narsalarimiz ko'p, lekin asosiy present perfect, ya'ni deylik mag'zi deydigan bo'lsak bo'ladi menimcha. Asosiy narsasi shu edi va keyingi video darslarimizda yana davom ettiramiz present perfect mavzuyimizni.